Biznes ombudsmanining Jizzax shobasi xodimlari, hokimlik va sektor rahbarlari hamkorligida Yashil makon umummilliy loyihasining kuzgi mavsumini uyushqoqlik bilan tashkil etib, musaffolikka o'z hissalarini qo'shmoqda. Xuddi shunday Baxmal tumanida ham 2 gektar maydon biznes ombudsman mas'ullarining tashabbusi bilan tadbirkorga ajratib berildi va bu yerga 3000 tubga yaqin mevali va manzarali daraxt ekishda ham ko'maklashildi. Tomchilatib sug'orish tizimi bilan ko'chatlarni parvarishlashga sharoit ham qilib beriladi. Menga hokimlik tomonidan 2 gektar yer ajratılıp ko'chat ekiş, oraliq ekinlari ekişge, qo'shimcha daromad sifatida foydalanishga yer ajratib berildi. Ko'chat ekiş jarayonlarida tuman hokimligimiz, biznes ombudsman birgalikda ko'chat ekiş jarayonlarida ham amaliy yordam berishyapti. Biz hozirda shu 2 gektar ajratilgan joyga 3000 tubga yaqin bodom ko'chatlari ekibmiz. Xudo xolisa bu yerda oraliq ekinlari ekish maqsadlarimiz ham bor. Yo'l bo'ylariga avvalo suvsizlikka chidamli, sho'rxok yerlarda o'suvchi daraxt ko'chatlarini ekish belgilab olingan. Ko'chatlarni ekishda sifatga alohida e'tibor qaratishmoqda. Buning uchun yetakchi mutaxassislar va faollar jalb qilingan. Baxmal tuman yo'l ko'kalam davlat muassasasi xodimlari ham bu tashabbusni qo'llab-quvvatlagan holda o'z zimmalaridagi mas'uliyatni a'lo darajada bajarishmoqda. Yo'l bo'ylaridagi qurigan daraxtlar o'rnini yosh nihollar bilan to'ldirish rejalashtirilgan. Baxmal tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi 441 avtomobil yo'l yoqalariga ko'chat ekayapmiz. Baxmal tumanida tog'li hudud bo'lganligi sababli kulon ko'chatlarini olib turib ekayapmiz. Ikki qatardan, uch qatardan. Bu yilgi kuz mavsumiga 10 mingdan ortiq ko'chat ekishni reja qilganmiz. Buni ortiq bilan bajaramiz. Mana shunda e'tibor va amaliy sa'y-harakatlar evaziga o'tgan yili ko'cha bo'ylariga ekilgan ko'chatlarning 90-95% tomir olib rivojlanish bosqichiga kirgan. Loyiha doirasida tumandagi ijtimoiy soha obyektlari, mahalla va ko'p qavatli uylar atrofida ham ekish ishlari davom etmoqda. Mas'ullar zimmasidagi rejani belgilangan muddatda oshig'i bilan bajarishni ham maqsad qilishmoqda.